Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda avtomobillar uchun shartnoma berish yana bir necha kunga to'xtatildi. UzAuto Motors. Anomal sovuq kunlarda barcha tibbiyot muassasalarining uzluksiz va barqaror ishlashi ta'minlanadi. Sog'liqni saqlash vazirligi. Men siz bilan oxirigacha turib berishga tayyorman. Sanjay Rasul Kusherbayevga murojaat yo'lladi. Murod Rajabov endi kinoda suratga tushmaydimi? Aktyor uzoq tanaffusdan so'ng ko'rinish berdi. Putin birinchi marta qamoqxonadan urushga yollangan Wagner jangchisini mukofotladi. Hozirgi sovuq kunlarda sizlarga Viti konditsionerlarini taklif etamiz. Viti konditsionerlari salqinlikni -16 gradusgacha, issiqlikni esa +40 gradusgacha ushlab beradi. Og'izni quritmaydi va ko'zni achishtirmaydi. Ustig'ustek uni o'rnatish juda qulay. Shunchaki devordagi mixga ilib qo'ysangiz bas, 25-30 kvadrat metrgacha bo'lgan xonalarni isitib beradi va xona haroratini bir xilda saqlaydi. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Putin birinchi marta qamoqxonadan urushga yollangan Wagner jangchisini mukofotladi. Jangchi 2020 yil qurolli talonchilikda ayblanib 7 yil 3 oyga qamalgandi. U qattiq rejimli koloniyadan urushga yollangan. Avtomobillar uchun shartnoma berish yana bir necha kunga to'xtatildi. UzAuto Motors. UzAuto Motors kompaniyasi SAP hisobiy dasturi ta'minotini amalga oshirish va mahsulotlarni inventarizatsiya qilish munosabati bilan barcha avtomobillarni topshirish va to'lovlarni qabul qilishni yana bir necha kunga to'xtatildi. Kompaniya xabariga ko'ra, dasturiy ta'minotni ishga tushirish tadbirlarining o'tkazilishi sababli UzAuto savdo ilovasi faoliyati ham vaqtincha to'xtatib turilishi mumkin. Dasturiy ta'minotni yangilash va inventarizatsiya ishlari yakunlanganidan so'ng kontraktatsiya shartnomalarini tuzish, oldindan to'lovni qabul qilish va avtomobillarni yetkazib berish to'liq hajmda qayta tiklanadi. Qo'shimcha qilinishicha, 2022 yil yangi yil arafasida avtomobil yetkazib berish bo'yicha shartnoma tuzgan va vaqtincha cheklov uchun oldindan to'lovni amalga oshira olmagan shaxslar ishi qayta tiklangandan so'ng avtomobil uchun oldindan to'lovni amalga oshirish mumkin bo'ladi. Shu bilan birga avtomobil yetkazib berish bo'yicha tuzilgan shartnomalar o'z kuchida qoladi. Faqat oldindan to'lov muddati uzaytiriladi. Men siz bilan oxirigacha turib berishga tayyorman. Sanjay Rasul Kusherbayevga murojaat yo'lladi. Har bir amaldor bir yil sizdek ishlasa vatanimiz gullab yashnab ketardi, deydi. Checheniston xalq artisti Sanjay Instagram sahifasiga sobiq deputat Rasul Kusherbayevga yo'llagan murojaatini joyladi. U ushbu murojaat orqali Kusherbayevni bo'lib o'tgan voqealardan xafa bo'lmasligini so'radi va doim har qanday vaziyatda uni qo'llab-quvvatlashini ta'kidladi. Men internet orqali Rasul Kusherbayevga murojaat qilmoqchi edim. Aka, hech xafa bo'lmang. Bu dunyo sinovli dunyo. Qiyinchiliklardan keyin mukofotlanishimiz aniq. Siz hech qachon bo'sh kelmasligingiz kerak. Hech qachon mag'lub bo'ldim deyish kerak emas. Xohlasangiz men yoningizda turaman. Birgalikda harakat qilamiz. Biz cho'kib qolgan xalqimizni oyoqqa qo'yib, o'zbek xalqini hayotini yaxshi qilishga harakat qilamiz. Hammasi o'zimizning qo'limizda. Kimlardir shunchaki tepada o'tirib soqqa qilyapti. Agar yurtimizdagi barcha mansabdorlar bir yil o'zini o'ylamay, xalq uchun harakat qilganini deydi, vatanimiz gullab yashnab ketardi. Siz siyosatchisiz, yaxshi bilasiz. Men san'atkorman, lekin shunda ham xalqimizni yanayam yaxshiroq yashashiga harakat qilyapman. Agar mendan qandaydir yordam kerak bo'lsa, tayyorman. Faqat siz ko'nglingizni cho'ktirmang. Deydi Sanjay. Anomal sovuq kunlarda barcha tibbiyot muassasalarining uzluksiz va barqaror ishlashi ta'minlanadi. Sog'liqni saqlash vazirligi. Xabaringiz bor, 10-15 yanvar kunlari O'zbekistonda anomal sovuq harorat kutilmoqda. Bunday ob-havo sharoitida tibbiyot muassasalarining barqaror va uzluksiz faoliyat ko'rsatishini ta'minlash maqsadida Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan quyidagi chora-tadbirlar ko'rilgan. Ma'lum bo'lishicha, tizimga qarashli davolash muassasalari uchun 436 qo'shimcha dizel generatori xarid qilinib, joylarga yuborilmoqda. 155 ta oilaviy shifokorlar punkti va oilaviy poliklinikalar hamda mahalla tibbiyot punktlariga 206 kWh quvvatga ega quyosh panellari, 1300 litr hajmli quyosh suvini isitish qurilmalari o'rnatildi. 375 ta mahalla tibbiyot punkti, 50 ta oilaviy shifokorlar punkti va oilaviy poliklinikalar uchun 2352 kWh quvvatga ega quyosh panellari xarid qilindi. Texnik sabablarga ko'ra, biror tibbiyot muassasalarida generator ishlamay qolganda zudlik bilan muammoni bartaraf etish maqsadida barcha viloyatlarda kun-tun xizmat ko'rsatuvchi navbatchi generator tashkil qilindi. Murod Rajabov endi kinoda suratga tushmaydimi? Aktyor uzoq tanaffusdan so'ng ko'rinish berdi. O'zbekiston kinematografiyasi agentligi xodimlari 8 yanvar kuni O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabovning xonadonlariga borib, unga kinematografiya fidokori ko'krak nishonini topshirdi. Aktyor bir necha yillardan buyon kino va seriallarda ko'rinish bermayotgan edi. Jarayonda ishtirok etgan kinoshunos jurnalist Shohira Hamro ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasi orqali jonli efirga chiqib, ko'plab kino ixlosmandlarining salom va tabriklarini aktyorga yetkazdi. Aktyor esa kino haqidagi o'z
fikrlar bilan o'rtoqlashdi. Salom yo'llayotgan barchani tani joni sog' bo'lsin. Men oddiy muxlislarimizni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Chunki bizning O'zbekistonda ko'pchilikka, ayniqsa ayrim rahbarlarga teatr yoki kino bo'ladimi, san'at kerak emas. Xalqning ichidagi tomoshabinlar tushunadi, biladi. Aynan tushunish kerak bo'lgan haqiqiy san'atimizni xalqqa yetkazib berish kerak bo'lganlar ko'plab narsani tushunishmaydi. Xalqimiz qayerda bo'lmasin, yaxshi gaplar gapirishadi. Ana shuning uchun yashagingiz, ijod qilgingiz keladi deydi. Shuningdek, jonli efir kuzatuvchilari aktyorga sizga yoqadigan ssenariy bo'lsa, kinoda suratga tushasizmi degan savol yo'lladi. Biroq u bu savolga salbiy javob qaytargan. Yo'q, yo'q. Kinolarda suratga tushishga va boshqa intervyularga va'da bermayman. Xafa bo'lmaysizlar, bo'ldi endi. Bu yog'iga yangi chiqayotganlar rol o'ynasin, gapirsin. Men charchadim deydi aktyor. 9-yanvar kuni aktyor Alisher Uzoqov ham Murod Rajabovni yo'qlab, Instagramga video qo'ydi va ular birgalikda rejalar qilgani hamda tez orada suratga olish jarayonlari boshlanishini aytdi. Qolaversa 9-yanvar kuni Murod Rajabov o'zining Instagram sahifasi orqali yana bir video murojaat bilan chiqib, kechagi videodan so'ng uning salomatligiga aloqador xabarlarga "Xavotir olmanglar, men yaxshiman" deya munosabat bildirdi va kino mavzusiga yana bir bor to'xtaldi. Kino masalasida bir narsani tushuninglar. Endi ha deb kinoda o'ynayveradimi? Men kinoga 25 yoshimda chiqqanman. Shunaqa paytlar bo'lgan, hech bo'sh turmasdim. Kinoda, teatrda va reklamada suratga tushaverganman. Ana o'sha paytda Murod Rajabov hamma yerda chiqaveradi deb gapirishgan. Endi chiqmasam ham nimaga hech qayerda chiqmayapti deyishyapti. San'atkor artist nimasi bilan boy? U nima bilan maqtanadi? Faqat o'z muxlislari bilan. Hech qaysi san'atkor o'z hayotini muxlislarsiz tasavvur qila olmaydi, degan O'zbekiston xalq artisti. Ukrainaga mamlakat bo'linishining Koreya versiyasi taklif etildi. Hozircha bizga Koreya variantini taklif qilishmoqda. Shartli 38-chi parallel deb ataladigan Shimoliy va Janubiy Koreya bo'lingani kabi. Rossiya bosib olgan hududlardagi ukrainaliklar Ukrainadagi ukrainaliklar emas. Ruslar endi har qanday narsani o'ylab topishadi, dedi Ukraina davlat va siyosat arbobi Aleksey Mayatislavovich Danilov. Shuningdek, ruslar fevral oyida frontdagi vaziyatning keskinlashtirishiga tayyorlanayotganini qayd etdi.